Anak sekarang. Kreas mah? Aha. 50 hektar joyda suv bor. Yo, suv yo'q hozir. Kul, suv. 50 hektar bo'lib kiritilgan o'zi kul kartaga. Aldin. Endi hozir qurudi, kengaydi, bilmaymiz. Shu 50 hektar sxema kartasi 50 hektar bo'lib kiritilgan. Tuz. Shor ana tuproqda. Eng chuqur joyi qancha? Uni bilmaymiz. Lekin hayvonot dunyosi yo'q. Yo, u yerda suv bo'lganda ham u yerdan biron bir yashaydigan ana, lekin qishda suv turganda o'rda g'oz keladi. Endi bari endi suv gap ana qiladi, panalaydi. Yo'q, yo'q. Nima qilasiz?